Dünyaviy huquq me'yorlari ayol va erkaklarni teng huquqli deb hisoblaydi va har ikkala tomonga vazifa hamda huquqlarni teng taqsimlaydi. Lekin islom dinida boya eslab o'tganimizdek erkak kishi ustun hisoblanadi. Biroq bu ayol kishi hech qanday huquqqa ega emas degani emasdir. Aksincha, ayollarning nozik xilqat ekanliklari, zaifa ekanliklarini inobatga olgan dinimiz ularga ko'plab huquqlar beradi. Ko'pgina ayollarimiz o'z erlari oldida majburiyatlari borligini bilishadi, ularga amal qilishadi, lekin o'zlari foydalanishlari mumkin bo'lgan huquqlardan aksariyat hollarda bexabar bo'ladilar. Shu munosabat bilan islomda ayollar huquqlari nimalardan iborat ekanligi to'g'risida to'xtalib o'tsangiz. Bu borada avvalo Qur'oni Karimdan oyat keladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va lahunna mislul ladzi alayhinna bil ma'ruf va lir rijali alayhinna daraja. Alloh taolo va u ayollarning xuddi zimmalaridagi burchlariga o'xshash haqlari ma'ruf ila bor. Erkaklar ulardan darajalilardir degan. Ushbu oyat kalimadan erlarning xotinlarda nima haqlari bo'lsa, xotinlarning ham erlarda ana o'shandoq haqlari borligi tushunib olinadi. Ya'ni yaxshi muomala kutish, zarar va ozor yetkazmaslik hamda boshqa haqlarga ega. Erlarning xotinlar ustidan darajali bo'lishlari esa oila rahbari sifatida itoat qilinishi, tilinishini talab etish va odob berish haqlari borligidir. Buni evaziga ayollarni mahr olish va nafaqa turmushdagi barcha sarf xarajatni eridan olish haqqi bo'ladi. Endi hadislardan o'rganib davom bo'lsak, ana Abi Hurayra radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Man kana yu'minu billahi val yawmil akhir fala yu'zi jarahu wastawsu bin nisa'i khayran fa innahunna khuliqna min dil'in wa inna a'waja shay'in fi dil'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu bin nisa'i khayran rawahu ash-shaykhani والترمذي وفي رواية إن المرأة خلقت من ضلع لن تستقيم لك على طريقة فإن استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية خلناده نبي صلى الله عليه وسلم كم الله كا وآخرت كنغ إيمان كيلتر جنبوسا قشنسغ آزار برمسن va ayollarga doimo yaxshilik qiling. Chunki ular qabrg'adan yaratilgandirlar. Albatta, qabrg'aning eng egri joyi yuqori qismidir. Agar uni to'g'rilayman desang, deb urinsang, sindirasan. Agar uni tek qo'ysang, egridagi bo'yicha qolur. Bas, ayollarga doimo yaxshilik qiling, dedilar. Buni Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Tirmiziylar rivoyat qilishgan. Boshqa bir rivoyatda albatta ayol kishi qabrg'adan yaratilgandir. Sen u sen uchun bir yo'la mustaqim turmas. Agar seni undan egriligi bo'yicha huzurlansang, huzurlanib qolding. Agar uni to'g'rilayman desang, sindirasan. Uni sindirishing, taloq qilishingdir, deyilgan. Ushbu hadis sharifni sirtdan qaralganda ayollarda ba'zi kamchiliklar borligi va o'sha kamchiliklarni bartaraf etish mumkin emasligi haqida deb tushunish mumkin. Aslida esa bu hadis sharif ayollarning erlardagi haqqini bildiruvchi hadislardandir. Shuning uchun ham ayolning eridagi haqlari nomli bobda bu hadisni keltirilmoqda. Ya'ni ayolning o'z erida undan sodir bo'ladigan ba'zi nuqsonlar uchun unga zulm qilmasdan sabr qilish kerakligi haqqi bor. Beayib inson yo'q. Jumladan beayib ayol kishi ham yo'q. Beayib yolg'iz Parvardigorning o'zi. Ayol kishini Alloh taolo o'ziga xos tabiat bilan yaratgan. U xotin bo'lishi, ona bo'lishi va bu vazifalarga tegishli mas'uliyatlarni ado etishi lozim. Ana o'shaning uchun ham ayol kishida tez va ta'sirli mehr ko'rsatish qobiliyati bo'lishi zarur. Buning aksi o'laroq, unda tez achchiq chiqish va og'ir narsani ko'tara olmaslik sifati ham yuzaga kelgan. Ayol kishi o'z jinsiga mos keladigan mashaqqatlardan yuz va undan ham ko'p erkak kishi ko'tara olmaydiganini bir o'zi ko'tarishi mumkin. Ammo o'ziga xos bo'lmagan qiyinchilik, salgina qo'pol muomala, bir og'iz noqulay so'zni ko'tara olmasligi mumkin.
Er ushbu holatlarni hammasini hisobga olgan holda xotiniga yaxshi muomalada bo'lishi lozim. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ushbu hadisda ayollarga doimo yaxshilik qiling demoqdalar. Harqimizda ushbu ma'noni ayol kishi yaxshi so'zning gadosi degan hikmatli so'z bilan ifoda qilingan. Bundan ayol kishiga qilganiga qarab emas, doimo yaxshi munosabatda bo'lish kerakligini bildiradi. Chunki ayol kishining asli yaratilishi shuni taqozo qiladi. Alloh taolo ayol kishini avvalo aytib o'tirgan hikmatlarga binoan shundoq qilib yaratgan. Bu ma'noni hadis sharifda chunki ular qovurg'adan yaratilgandirlar, albatta qovurg'aning eng egri joyi yuqori qismidir degan so'zlar bilan ifoda qilinmoqda. Bunda mama Havoni odam alayhissalomning qovurg'asidan yaratilganligiga ishora qilinmoqda. Alloh taolo odam otani tuproqdan yaratib, unga jon kiritgandan so'ng u kishini qovurg'asidan mama Havoni yaratgan. Qovurg'a o'zi egri narsa. O'sha egri narsaning eng egri joyi yuqorisidir. Shuning uchun ham ayol kishining fikriga tez-tez turli o'ziga xos fikrlar kelib, undan har xil amallar sodir bo'lib turishi mumkin. Bu hech g'arib narsa emas. Xuddi ushbu sifat mama Havo onamizda ham zohir bo'lgan. Bundoq narsalar u zotning qizlarida zohir bo'lib turishi esa turgan gap. Shuning uchun ayoldan sodir bo'lgan har bir narsani taftish qilib, uni boshqacha bo'lishi uchun urinish erga maslahat berilmaydi. Balki ayol tabiatiga mansub narsalarni o'z holida qoldirib, sabr qilish afzal bo'ladi. Ana o'shanda urush janjallar ozayadi, oilaning buzilish xavfi yo'qoladi. Ushbu hadisda uni to'g'rilayman deb urinsang sindirasan deyilmoqda. Demak, ayol kishida sodir bo'lgan har bir egrilikni to'g'rilash uchun urinish yaxshi natijaga olib kelmaydi. Ba'zida bu ish oila buzilishiga olib keladi. Shuning uchun ham ikkinchi bir rivoyatda uning sindirishing, taloq qilishingdir deyilmoqda. Kezikarganda ushbu ayol kishidan sodir bo'lganda er sabr qilishi lozim bo'lgan narsalar axloqi, odobi va shaxsiy muomalalarda bo'ladigan nuqsonlarga bog'liq ekanligini eslatib qo'yishimiz kerak. Agar kamchiliklar shariat chegarasidan chiqishga borib yetsa, sabr qilish emas, tuzatish kerak bo'ladi. Demak, ayol kishidan sodir bo'ladigan kamchiliklarga sabr qilib, u bilan yaxshi yashashga urinish erning vazifasidir. Ayol kishining eridagi haqlaridan eng muhimi bo'lmuş bu yaxshi yashashlik. Unga go'zal muomala qilishlik haqida shariatimizning tavsiyalari juda ham ko'pdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda erlarga xitob qilib va u ayollar ila yaxshilik ila yashangiz degan. Bu esa yaxshi muomala, azor bermaslik, haqqini poymol qilmaslik, yomon ko'rishni izhor qilmaslik, shirin suhbatlik, qilgan ishlarini minnat qilmaslik kabi ishlarda namoyon bo'ladi. Yana bir hadis. Anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha xuluqan radiya minha akhara." Ravohu Muslim. Imom Muslim rivoyat qilgan bu hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam mu'min mu'minaga g'azab qilmasin. Agar uning bir xulqini yoqtirmasa, boshqasini yoqtirur dedilar. Muslim rivoyat qilgan. Er xotinni biron yomon xulqidan norozi bo'lib, unga g'azabini to'kib solmasin. O'sha paytda xotinining yaxshi fazilatlari ham borligini unutmasin. Er xotinining yomon xulqini iloji boricha af etishga, yaxshi xulqini esa burttirib ko'rsatishga urinsin. Ana shunda hayotlari yaxshi bo'ladi. Ushbu nabaviy amr nasihatni har bir mu'min erkak yaxshilab yodlab olmog'i lozim. Shu bilan birga mu'mina ayollar ham bunga amal qilsalar yaxshi bo'ladi. Va anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Laula banu Isroila lam yakhbuth at-ta'amu va lam yakhnazil lahmu va laula Hawwa'u lam takhun untha zawjaha ad-dahra." Rawahu ash-Shayxani. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlarki, agar Bani Isroil bo'lmaganda taom buzilmas va go'sht chasimas edi. Agar Havvo bo'lmaganida ayol eriga hech xiyonat qilmas edi, dedilar. Buni Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilishgan. Avvallari pishirilgan taom turishi bilan buzilmas edi. Go'sht ham turib sasib qolmas edi. Alloh taolo Bani Isroilga osmondan dasturxon tushirib, man va salvo berdi.
Alloh Bani Isroilga mazkur narsalarni vaqtida tanovul qilishga amr qildi va saqlab qo'yishdan nahy qildi. Ammo Bani Isroil o'z odaticha farmoni ilohiyga xilof qildi. Man va salvoni saqlab qo'yishni yo'lga qo'ydi. Alloh taolo ularning bu nobokorliklari jazosiga saqlangan taomni buzilib qoladigan, go'shtni sasib qoladigan qilib qo'ydi. Odam ota bilan Momo Havvo jannatda yashab turganlarida shaytonning vasvasasiga birinchi marta Momo Havvo uchdi va odam otani ig'vo qilishda ham shaytonga yordam berdi. Ushbu hadisdagi xiyonatdan maqsad ana o'sha ishdir. Bu hadisda ham ayollar hayotda yo'l qo'yadigan xatolarga erlar bir oz yengil qarasinlar uchun targ'ib bor. Agar islomda har kim o'z qilgani uchun o'zi javob bersa ham, ayol kishi xatoga yo'l qo'yganda eri kechirimli bo'lib, birinchi ayol Momo Havvoni xatosini oldida mening xotinimning xatosi nima bo'libdi deyishi afzal ko'riladi. Qisqaroq qilib aytilganda, ayol kishining ayolligi e'tiboridan bir oz xato qilishga ham haqqi bor desak xato qilmagan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bo'lishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin.